بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الله تعالى علیه اتکان ایلم لرمز نوزین برکات لیقیدن عمر بلان بولشنی نصیب نسر ایلگن شو اورنده جمع آداب لرخم بار ایکن من حاضر جمع کنگه ترکمز آخر بایده شو جمع ایام لرمز بر لرمز نو تابر کلش کین ترقلده شو مسئله در هم یعنی جمع کنگه آید مسئله لر فقر توری تقتلب اتسک برنچ اورنده بو حق در هم خرخل گپ لر ترقلده جمع بلان تابر کلش بیداده کنگه گپ لچده Haqiqatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning paytlarida juma bilan tabriklash bo'lmagan bo'lishi mumkin. Chunki bu narsalar oyat hadislarda kelmagan. Lekin bu tabriklash bid'at deb turib yomon ko'radigan darajadagi ish emas. Bu faqat duo. Ya'niki sohibingizga mana shu kunni xayrli, barakotli o'tishini tilashingiz xolos. Chunki ayyomlar ichida sayyidul ayyom eng yaxshi kun juma ekanligida hech qanaqa ixtilof yo'q. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarida isbotlanib kelingan. Ya'niki odamlarning kunlari ichida eng afzali juma kuni ekanligi va unda bir necha narsa amalga oshgani va amalga oshajak ekanligi ham aytilgan. Odam alayhissalomdan xalq qilinganlari qiyomat kuni ham shu kunda bo'lishi Ya'niki odamning ustiga quyosh charaqlab turgan kunning eng fazilatligi juma kuni deb aytilgan. Va unda savobli ishlarga ko'proq targ'ib qilingan. Mana shu jihatdan bu kunni dugonangiz, birodaringiz, yaqiningiz uchun xayrli o'tishini duo qilib so'rashingizda hech qanday tangi yo'q. O'zi tabrik degani muborak bo'lishni, ya'ni barakotni so'rash degan ma'noni anglatadi. Ma'nolardan biri. Shuning uchun bir-birimizga bu kunni xayrli uchun tilab duo qilishimizda hech bir qoralanadigan yeri yo'q inshaalloh. Endi ulamolar ixtilof qilishgan, misol uchun biz juma kunida tozalanish ishlarini qilamiz. Yuvinish, kiyimlarni pokizalash, o'zimizdan xavfli kirliklarni ketkazish maqsadida ayollar ham bunga e'tibor qilishadi. Endi ulamolar orasida ixtilof bo'lgan ekan. Bu tozalanishlar, o'zimizdan kirliklarni ketkazish juma kuni uchun bo'ladimi yoki juma namozi uchun bo'ladimi deysa, avlorog'i, to'g'rirog'i juma namozi uchun bo'lar ekan. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam insonlarni g'usl qilishga, tozalanishga, o'zlaridan noqulay hidlarni ketkazishga, toza kiyimlarni kiyishga, xushbo'ylanishga jamoat uchun buyurgan. Chunki ko'pchilik to'plangan joyda noxush hidlar boshqalarga ozor berishi ehtimoli katta bo'lgani uchun shunga buyurgan. Lekin kun uchun ham shu narsani qilsa, inshaalloh savobi bor. Ayollar jamoatda to'plana olmagan taqdirda ham mana shu kunni ulug'lab, bu kunda men ibodatda bo'laman, xayrli ishlarning ustida bo'laman, shu kunimda poklikda o'tkazay deb qiladigan bo'lsa, albatta ajri savob bo'ladi inshaalloh. Jumaga tayyorlanish oldindan payshanba kunidan boshlanadi. Payshanba kuni shom kirgandan jumaga o'tar kecha hisoblanib, ana shundan tayyorgarlikni boshlash mumkin. Xo'p, juma kuni niyat bilan g'usl qilinadi. Mana kuni bilan g'usl qilish ham bor ekan. Jumaga boruvchi har bir kishi g'usl qilib borishi lozim. Juma uchun umumiy shaxsiy ozodalik ishlari o'rniga qo'yiladi. Tirnoq olish, tozalanish va boshqalar. Jumaga ertaroq sokinlik va viqor bilan, tavozi va xushu bilan Alloh taoloning amrini ado etish niyatida mag'firati va roziligiga erishish orzusida boriladi. Juma namoziga borgan shaxs masjidga odob bilan kiradi, o'tirgan odamlarni yelkasidan turtmaydi, oldilariga o'tmaydi, qayerda bo'sh joy topsa o'sha yerga joylashadi. Imkoni boricha ma'ruzachiga yaqinroq bo'lishga harakat qiladi. Jim o'tirib ma'ruzachiga quloq tutadi, ma'ruzani diqqat bilan eshitib, undan ibrat va foyda olishga harakat qiladi. Hech kim bilan gaplashmaydi. Biz doim havas qilamiz, erkaklar borib maza qilib ma'ruzalarni eshitib kelishadi deb. Hozirda chiroyli imkoniyatlar bo'lib qoldi, ba'zi masjidlarda ma'ruzani to'g'ridan to'g'ri uzatishyapti. Ana shundan eshitib foydalanishimiz mumkin. Juma kuni imom xutba qilayotganda o'z sherigiga jim tur desang va tahqiq behuda ish qilgan bo'lasan deyaptilar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shuning uchun ma'ruza bo'layotgan paytda shovqin qilmaslik, boshqa narsalarga chalg'imaslik kerak ekan.
Hop, cuma kuni niyat bilan kaf surasini tilovat qilishga odatlanish kerak. Buni ko'pchilik hozir amalga oshiramiz. Hech bo'lmaganda 10 oyatini boshidan yoki oxiridan o'qib qo'yish kerak. O'zi eng afzali juma kuni kaf surasini boshidan oxiriga o'qish, oxirigacha o'qish ayollar uchun. Bunga imkoniyati bo'lmaganlar hech bo'lmasa boshidan yoki oxiridan 10 oyatni o'qib qo'yishi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kim juma kuni kaf surasini o'qisa Dajjolni fitnasidan omonlikda bo'lishini va'dasini berganlar. Endi ba'zilar so'rashi mumkin, men hali ta'limim yetarli emas, Qur'on o'qishga tushmaganman, Kaf surasini o'qiy olmayman, nima qilaman desa, to o'rganib olishguncha Kaf surasini eshitib turishdan. Hozir internetdan qidiradigan bo'lsa, juda ham oson topish. Chunki Qur'onni tilovat qilgan kabi unga somi bo'lganda ham ajri bor. To o'zlari o'rganib, mustaqil tilovat qilguncha o'sha darajaga yetguncha mutlaqo tashlab qo'ygandan ko'ra hech bo'lmasa somi bo'lib uni oyatlarini tinglab turgan afzal. Juma kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytishni ko'paytiriladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham o'zlari tavsiya berganlar va bu jumani xos odatlaridan biz ham o'zimizga odat qilib musulmonlarimizga anchadan beri odat tusiga aylanib bo'ldi. Forumda har doim e'lon qilishadi, hattoki juma kuni salovatni kim ko'p aytish bo'yicha musobaqalar joriy qilingan. Bunaqa narsalarga o'rganib olguncha mana shunaqa targ'ibotlarni qilib musobaqa qilish ham joiz. Bu yerda riyo bo'lmaydi inshaalloh. Niyatni to'g'rilab, ta'lim ma'nosida, yaxshilikda, musobaqa ma'nosida boshqalarga ham targ'ibot qilish ma'nosida qilinsa bu ishlar joiz. Dastlab mana shularni qilib o'zimizga odat tusiga kirgandan keyin asta-sekin bularni maxfiy qilishga o'tsak ham bo'ladi. Albatta, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga salovat ko'paytirishimiz kerak. Juma kunining eng ajralib turadigan ibodatlari shu: Kaf surasini o'qish va salovatni aytish. Juma kuni ilm majlislarida hozir bo'lish ham juda fazilatli amaldir. Mana erkaklar xutba qilishadi, va'z nasihat qilishadi. Shuni muqobilida salovat halqalari bo'lsa, shuni muqobilda yana ilm majlislari bo'lsa, juda ham rag'batli ish. Chunki boyaga aytganimizdek, bu kun o'zi muborak kun. Boshqa kunlardan ko'ra afzal kun. Shu kunda boshidan oxirgacha yaxshi ishlarni qilish payida bo'lib qolish kerak. Qalblar ham erib turgan bo'ladi. Alloh taoloning barakati yog'ilib turgan bo'ladi. Va ko'proq va'z nasihat qilinsa, eng zaruriy masalalarni aytiladigan bo'lsa, maqsadga muvofiq. Ya'ni ayollarimiz masjidga bora olmagan taqdirlarda ham o'zaro birlashib, bir-birlariga nasihat qilib, eslatishib, yaxshi mavzular haqida hamjihat bo'ladigan bo'lsalar, ayni maqsadga muvofiq bo'ladi. Juma kuni Alloh taoloning zikrini qilish, turli nafl ibodatlarni ado etish va savobli ishlarni qilish yaxshidir. Shuning uchun ham juma kuni ba'zilar ziyorat uchun ham ajratadi. Ertalabdan turib yaqinlarni ziyorat qilishadi, qabr ziyoratlariga borishadi, bemorlarni ziyoratini qilishadi. Nima uchun? Oddiy kundan qilgandan ko'ra bu muborak kunda qilingan amallarni albatta savobi ko'p bo'ladi. Juma kuni duo qabul bo'ladigan vaqt borligini unutmay, o'sha soatda ko'proq duoda bo'lishga harakat qilish lozim. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis sharhlarida aytilgandek, juma kuni bir soat borki, ana shunga to'g'ri kelib qolinsa va Allohdan so'raydigan bo'lsa, duo qilinadigan bo'lsa, to'g'ri kelib qolgan paytga muvofiq kelgani uchun Alloh taolo o'sha so'ralganni duo qilganlarni beradi, istijobat aylaydi degan gap bor. Xo'p, juma namozi o'qib bo'linguncha safarga chiqish makruhdir. Hozir mana yaqinlaringizdan so'rab qolish mumkin, masala ko'tarilib qolish mumkin. Juma kuni ertalab safarga chiqib ketmoqchisiz. Shunda siz aytishingiz kerakki, yo'q, juma kuni kirib bo'lgandan keyin to namoz o'qilguncha safarga chiqib ketish makruh bo'lar ekan. Xuddi jumadan yuz o'girganday bo'lib qolar ekan. Shuning uchun kelinglar avval juma namozini o'qib olaylikda, keyin safarga chiqib ketaylik deb tavsiya berishlari mumkin. Demak, diniylarni ta'limotini, bu odobini oldinglar. Va juma kuni yolg'iz o'sha kunning ro'zasini tutish makruh. Agar nafl ro'za tutmoqchi bo'lsangiz, savob umidida ro'za tutadigan bo'lsangiz, payshanba kuni tutmagan bo'lsangiz va juma kuni tutmagan bo'lsangiz, faqatgina juma kuni o'zida ibodat ma'nosi tutmoqchi bo'lsangiz, bu makruh hisoblanadi. Chunki jumani Alloh taolo musulmonlar uchun bayram qilib berdi. Alloh taolo bayram kunlarida bandalarini rizqlanishlarini, taomlanishlarini, serob bo'lishlarini xush ko'radi. Jumladan hayit kunlarida ham shu. Juma
Buni ba'zi jihatlardan hayit kunlariga o'xshagan ahkomlarni ham bir xil olingan. Shuning uchun bu kunda og'iz ochiq bo'lishi tavsiya qilinadi. Agar payshanba kuni tutgan bo'lsangiz, juft qilaman desangiz, yoki juma shanba kuni ham tutmoqchi bo'lsangiz, juft qilib, unda mumkin bo'ladi. Shuningdek, agar qazo ro'za bo'ladigan bo'lsa, yoki nazr ro'zalar bo'ladigan bo'lsa, unda tutish joiz bo'ladi. Nafl ro'zalardan bu kunlarda qaytarilgan. Allohu taolo a'lam.